Saodat asri qissalari. 1-chi kitob. Ka'ba yiqiladimi? Fil va abobil qushlari. Erta tongdan beri anchagina yo'l yurib qo'ygan lashkarga haroratning oshishi tufayli istirohat berildi. Otlar, tuyalar qo'yib yuborildi. Ulovi yo'q, yayovlar to'xtagan joylariga cho'kib qo'ya qoldilar. Atrofda birorta ham tikkaygan daraxt yoxud yashillik ko'rinmas edi. Uzanib yotgan qum sahrosi ora-sira uchraydigan kichik tepachalari bilan goh balandlashib, goh pastlashib davom etar edi. Fevral oyi oxirlab borayotgan edi. Biroq Arabiston yarim orolida bu oylar ham yozdagidek issiq bo'lishi haqiqatdir. Meshlardagi suv qon kabi iliq. Bunday havoda hech kim iliq suv ichishni istamas edi. Ammo nachora ichmaslikdan boshqa chora ham yo'q edi. Askarlarning ba'zilari cho'ktirilgan tuyalariga suyanib, ba'zilari belbog'larini qumga yoyib, ustida uxlab qolishgan edi. Istirohat berilganidan keyin uyg'oq biror kimsa qolmagan hisob. Turuningdan og'ayni, tinchlikmi? Turganingdan keyin bilasan. Askar istamay o'rnidan turdi. O'ziga qolsa-ku, yana soatlarcha shirin uyqusini davom ettirgan bo'lar edi. Uzun-uzun esnadi. Bu yo'l qachon tugaydi, og'ayni? Qayerdan bilay? Aburg'oldan so'ra. Sabrim tugadi. Mening ham jonimga tegdi. Shu payt yurishga buyruq berildi. Lashkar ortdan chang to'zon qoldirib Makka tomon siljiy boshladi. Lashkar orasida tarqatilgan gaplarga ko'ra yana 2 kundan keyin Makkaga yetib borilishi kerak. Aburg'ol bu oqshom Mug'assimaga borilajagini, u yerdan esa Makkaga 2 qadamlik yo'l qolishini so'zladi. Qorong'u tushgunicha davom etgan bugungi yurish to'xta amri bilan nihoya topdi. Yuklar tushirildi, chodirlar tikilandi. Abraqa xizmatchisini yuborib Abu Rig'olni chaqirtirdi. Abu Rig'ol Abraxaning huzuriga kirib yerni o'pdi. Bu joyning nomi nima? Sultonim, bu joyni Mug'ammis deyishadi. Makkaga hali uzoqmi? Yetib keldik deb hisoblayvering. Baqirsangiz ovozingiz yetadi. Bir kunda yetib bora olamizmi? Bir kunga bormas. Yetib keldik hisobi, sultonim. Abraxaning yuzida mamnunlik alomatlari paydo bo'ldi. Xizmatchisiga bu yerda bir necha kun qolamiz. Taxtim qurilsin dedi. Abu Rig'olga ketishi uchun izin berdi-da, dam olish uchun to'shagiga cho'zildi. Nihoyat ulug' orzusi amalga oshadigan payt yetib kelgan edi. Haftalab yurilgan yo'llar axiri poyoniga yetgan, chekilgan mashaqqatlarining mukofotini olish soatlari yaqinlashgan edi. Yotog'ida shunday totli xayollar og'ushida orom olar ekan, shodu xurramlik bilan uyquga hozirlandi.
Abu Rig'ol Toif shahridan edi. Makkadagi muborak baytni Ka'bani buzish uchun kelgan Abraha lashkari Toifga hujum qilmoqchi bo'lib turganida bu shaharning oqsoqollaridan Masud ibn Muattib boshchiligidagi bir hay'at uning qarshisiga chiqdi. Ey Malik, sen vayron qilmoqchi bo'lgan bayt Toifda emas, Makkada. Bizning senga qarshi urushadigan kuchimiz yo'q. Agar Toifga hujum qilmasang, seni Makkaga eng qisqa yo'l bilan olib boradigan yetakchi beramiz, dedi Toifliklar. Abrahaga bu taklif xush yoqdi. Uning maqsadi ham urushish emas edi. Balki San'o shahrida o'zi qurgan kalisoga raqib bo'lgan va arablar tomonidan e'zozlab kelingan Ka'bani buzish hamda xalqning muhabbatini kalisoga qaratish edi. Shu sababli Toifliklarning taklifini qabul qildi. Toifliklar yo'l ko'rsatuvchilikka Abu Rig'olni berdilar. Abu Rig'ol Makka yo'lini 5 barmog'idek yaxshi bilar edi. Ko'p karvonlarga yo'l ko'rsatuvchilik qilgan edi. Bu safar esa Ka'bani buzish uchun kelayotgan lashkarlarga ko'rsatishga to'g'ri keldi. Ajabo, bu xizmati evaziga nima berar ekanlar? Xizmat haqqi masalasida hali kelishilmagan edi. Haqqini Abraha berarmikin yoki Toifliklarmi? Tugashiga bir kun qolgan bu safardan yaxshigina daromad olishni umid qilar edi u. Balki bir eng zotdor tuyaning sohibi bo'lar. 60,000 kishilik lashkarga yo'l ko'rsatuvchilik qilish chakana xizmat emasdir axir. Ammo bu ne hol? Abu Rig'olni to'satdan chidab bo'lmas bir tutqanoq tutdi. 2 daqiqa mobaynida ichidan kelgan kuchli og'riq uni tipirchilatib qo'ydi va nihoyat o'tib ketdi. Bu og'riq yana bir bor ro'y bersa, Abu Rig'ol bardosh berolmas edi. Turdi, o'ngu so'lga yurdi. Lashkar safida kelgan Mahmud ismli o'rgatilgan bahaybat filning yoniga bordi. Ulug' hayvon hisoblangan boshqa fillar bu haybatli filning oldida bolachasidek kichik ko'rinar edi. Abraha Ka'bani mana shu bahaybat filga buzdirmoqchi edi. Abu Rig'ol bir necha daqiqa bu filni tomosha qildi. Bir parcha ham bulut ko'rinmagan osmonga boqdi. Samodagi behisob yulduzlar unga tanish ko'rindi. Yillar davomida karvonlarga yo'l ko'rsatuvchilik etgan Abu Rig'ol bu yulduzlarga qarab yurar. U yurgan yo'llarni kechalari ana shu yulduzlar yoritib turar edi. U yana yurdi. Chodirga kirdi. O'tirdi. Qo'qqisdan tag'in ichi sanchdi. Abu Rig'olning vujudi shu darajada azob berib og'ridiki, tirnoqlari bilan beixtiyor tuproqni changallab qoldi. Qinidan chiqib ketgudek bo'lgan ko'zlari, bujraygan basharasi, tishlarining orqasida qisilib qolgan tilini ko'rgan odam qo'rqib ketgan bo'lar edi. Abu Rig'ol yerda yumalab tipirchilar edi. Bo'g'zidan qisilib chiqqan bo'g'iq ingrashlarini uxlab yotganlarning birortasi eshitmadi. 5 daqiqalar chamasi vaqt o'tgach, Abu Rig'olning harakatlari sekinlashdi va nihoyat vujudi harakatsiz tinchib qoldi.
Ertalab uyg'ongach, yurish taraddudini ko'rar ekanlar, lashkarga e'lon eshitildi. Abraha bir kunlik istirohat bergan edi. Sabab Ka'baga yaqinlashib qolganliklari bo'ldi. Yaxshilab dam olingach, so'ngra Ka'baga hujum qilinishi bildirildi. O'rnidan turganlar yana takror yotdilar. Toza havodan simirib, hamrohlar o'zaro suhbatga berildilar. Abu Rig'olning nonushtasini keltirgan odam uning hali ham o'rnidan turmaganini ko'rdi. U yuz tuban yotar, qo'li nariroqdan bir narsani olmoqchi bo'lgandek uzalgan edi. Kelgan odam uni uyg'otmoqchi bo'ldi. O'lganmisan nima balo? Tur ey Abu Rig'ol. Abu Rig'olning tanasi qimirlamas edi. Askar hayron bo'ldi. So'ngra baqira ketdi. O'libdi! O'libdi! Kim o'libdi? Abu Rig'ol o'libdi! Deya titradi haligi askar. Bir soat ichida 60 ming kishilik butun lashkar bu noxush xabardan voqif bo'ldi. Abraha nonushtasini bitirgach, xizmatkori uning qulog'iga pichirladi. Nima bu? Abu Rig'ol o'libdimi? Abraha ishonmadi. Aljirama, kechgacha oldimizda edi-ku. Sultonim, o'lganligi aniq. Borib o'zing ko'rib kelchi. Bo'lar bo'lmas mishmishlarga ishonaverasanmi? Xizmatchi chiqdi. Qaytib kelib, birgina so'z aytdi. O'libdi. Abraha, bo'lishi mumkin degandek boshini qimirlatdi va zotan biz ham qarib Makkaga keldik. So'ngra buyurdi. Chuqur qazib, o'likni ko'minglar. Abraha Filbon Asvat ibn Mahsudni chaqirib, unga bir necha suvori berdi va Makkaga jo'natdi. Asvat Makka tomonga borib, u atrofdagi tuyalarni haydab keltirdi. Bu tuyalar orasida Makka raisi Abdul Muttalibning 200 ta tuyasi ham bor edi. Makka xalqi Mug'ammisda to'xtagan katta lashkarning dahshatidan o'zini yo'qotib qo'ydi. Shahar kattalari Abdul Muttalib raisligida Darun Nadva deb atalgan joyda majlislarini o'tkazdilar. Bu qadar katta lashkarga qarshi urushmoq o'lim bilan barobardir dedilar. Abdul Muttalib yig'ilgan ma'lumotlarni majlis a'zolariga yetkazdi. Majlis a'zolari lashkar qo'mondoni bilan uchrashishga qaror qildilar. Shu orada Darun Nadvaga Abrahaning elchisi keltirildi. Makka raisi kim? Men u bilan ko'rishmoqchiman, dedi elchi. Yig'ilganlar Abdul Muttalibga qaradilar. Elchi unga Yaman hukmdori Abraha sen bilan ko'rishmoqchi, dedi. Maqsadi nima? Hukmdor, men sizlar bilan urush qilgani kelganim yo'q. Faqatgina shu baytni buzmoq uchun keldim. Agar bizga qarshi chiqmasangiz, men ham qonlaringizni to'kmayman, deyaptilar. Abdul Muttalib qarorini aytdi. Bizning ham sizlar bilan jang qilish niyatimiz yo'q. Kuchimiz ham yetmaydi. Urushish uchun sabab ham yo'q. Unday bo'lsa, hukmdorim seni kutmoqda. Qani, boshla. Abdul Muttalib yoniga ikki o'g'lini olib, xabar lashkari tomon yo'l oldi. Abdul Muttalib Abrahaning chodiriga kirdi. Abraha
umrida bunday odamni ko'rmagan edi. Abdulmutallib uzun bo'yli, g'oyat xushfe'l, yuzidan nur yog'ilib turar edi. Podshoh birdan yuragining tez ura boshlaganini his etdi. Bu odamga oddiy kishilar bilan gaplashgandek muomala qila olmas edi. Taxtidan tushdi. Yerga o'tirdi. Abdulmutallibni esa yoniga o'tkazdi. Tarjimon vositasida so'radi. Mendan nima istaysan? Odamlaring olib ketgan 200 tuyamni qaytarib berilishini istayman. Abraha bu javobdan hayron qoldi. Yana bir bor Abdulmutallibga boshdan oyoq razm soldi. Biror kamchilik topa olmadi. Eshitgan so'zlari bu insonning so'zlari ekanligiga ishonmas edi. O'rtani sukunat qopladi. Abraha boshi egik o'ylanib qoldi. Keyin tarjimonga bir narsalar deya pichirlay boshladi. Tarjimon esa Abdulmutallibga: "Seni ko'rib haybatingdan titrab ketdim. Naqadar viqorli, ulug' odamning ro'parasida turganimni tushundim. Ammo so'zlaringni eshitib fikrim o'zgardi. Bir necha tuyani qaytarib berishimni so'rading. Holbuki men sen va ota-bobolaring muqaddas deb kelgan baytni buzish uchun keldim. Sen bu baytni buzmasligimni so'raysan deb o'ylagan edim." Abdulmutallib g'oyat sokinlik ila: "Men tuyalarimning egasiman. Baytning esa egasi bor. U o'zi qo'riqlab oladi", deya javob qildi. Abraha bu so'zdan hayratlandi. "Hech kim meni bu qarorimdan qaytara olmaydi. Sen ham baytning sohibi ham." So'ngra yonidagilarga: "Bu odamga tuyalarni qaytarib beringlar." Abdulmutallib chodirdan chiqib ketdi. Abraha hayratlar ichida qoldi. Bu odamning so'zlari hech ham oddiy so'zlar emas edi. Hatto Abdulmutallib bu safar ko'ziga yana ham haybatliroq ko'rindi. Uning nazarida bu odamni mensimaslikning sira iloji yo'q edi. Uni mensimaslikka harakat qilganlarning obro'yi to'kilar edi. Abdulmutallibning kelishidan ko'ra ketishi ulug'vor bo'ldi. Haqiqatan ham bu dasht odamni tog'da bo'ri-yu qushlarni oziqlantiradi deganlari rost ekan, deb ta'sirlandi Abraha. Abraha unga: "Hech kim meni bu qarorimdan qaytara olmaydi", der ekan, Abdulmutallibning so'zlari uyg'otgan tahlikani bildirmaslikka harakat qildi. Katta lashkari va bahaybat fili bor edi uning. Buyuk Arabiston yurtida unga qarshi chiqib, "Menman sen bilan urushadigan", deyishga jur'at etadigan bir mard topilmas edi. Bu o'ylar tufayli g'azabi kelgan Abraha lashkariga bergan istirohat muddatini qisqartirib, erta tongdanoq Makkaga yurishni amr qildi. Abdulmutallib tuyalarini yetaklab Makkaga kirib bordi. Makka xalqiga Abrahaning misli ko'rilmagan lashkari haqida ma'lumot berdi va hammaga shaharni tark etib tog'larga chiqib ketishini buyurdi. So'ngra Qurayshning hayvonlari bilan birga Ka'baning yoniga kelib, bayt eshigining halqasini tutdi. Ko'zlardan oqayotgan yoshlar soqolidan tushib ko'ksiga tomchilar edi. Allohga yukunib
mahzun ses ile dua etti. Allah'ım, benden o'z ashyo ro'zg'orini qo'rqlashga intiladi. Sen ham o'z mulking, baytingni qo'riqla. Ularning xochlari, kuch-quvvatlari sening qudrating ustidan aslo g'olib kela olmaydi. Agar ularning xohishi bo'yicha bizni ular bilan qiblamiz oldida yolg'iz tashlab qo'ysang, bu ham sening ishingdir. Abdulmutallib shu so'zlarni aytar ekan, yonidagilar hayajon ichida amin dedilar. Ko'ngillardan chiqayotgan niyozlar oliy dargohga yuksalar. Butun Makka xalqi Abu Qubays tepaliklarida qo'l ochib bu duolarga jo'r bo'lishar edi. Keyin 100 ta tuya keltirilib, qurbonlik uchun nishon urildi va Ka'baning yoniga qo'yib ketildi. Ka'baga hujum qilganlar bu hayvonlarni so'yib yesalar, bu nohaq harakatlari uchun Alloh ulardan intiqom oladi degan tushuncha bilan shu ish qilingan edi. Abdulmutallib va sheriklari Ka'bani asl sohibiga omonat etib topshirgach, tog'larga qarab ketdilar va dushmanning shaharga kelishini poylay boshladilar. Abraha yarim kechada uyg'ondi. Ko'zlari chodirning tepasiga tikilgan edi. Nafas olishi tezlashdi. Yuragi ham tez ura boshladi. Zehnini hali ham o'sha so'zlar egallab olgan edi. Men tuyalarning egasiman. Baytni esa egasi qo'riqlab oladi. Bu so'zlarni aytgan odamdagi matonat unga qattiq ta'sir qilgan edi. Arab diyorida to'plash mumkin bo'lmagan ulug' bir lashkarning bosh qo'mondoni, Yaman mamlakatining podshohi bo'la turib, aytilgan bir jumlaning ta'siridan hech qutula olmas edi. Bu jumla uzoqdan kelayotgan va yaqinlashgan sari kuchayib borayotgan bir portlash kabi dahshatli edi. U yaqinlashgan sari Abraha chayqalar, qattiq zarbalar bilan ruhini ostin ustun etar edi. Nihoyat chiday olmasligini angladi va o'rnidan qalqib tashqariga chiqdi. Muharram oyining 16-si arafasida katta barkashdek kengaygan oy butun hashamati ila jahonni tomosha qilmoqda edi. Inson ko'zini bezovta etmaydigan eng totli yorug'lik edi bu. U atrofga nur sochib turar edi. Bunday kechada oyning shunday holini ko'rgan odam faqat huzur qiladi va ruhi dam olar edi. Abraha 60 ming kishilik lashkarini bir sidra ko'zdan kechirdi. Bu dahshatli kuch uning birgina buyrug'i bilan harakatga keldi. Bu lashkar bilan faqat Ka'bani tugul, balki butun Makkani vayron etish qiyin ish emas edi. Bu lashkar bilan butun Arab olamini tiz cho'ktirsa bo'lar edi. Kecha Abdulmutallib baytning egasi qo'riqlab oladi deb o'rtaga solgan g'ulg'ula endi nihoyat ertalab arisa kerak. Bugungacha barcha arablarning qalbi bog'langan Ka'ba xarob etilajak. Qarshi chiqqanlarning kallasi badanidan judo etilajak. Arab
olami bugunga qadar bunday lashkarni ko'rmagan edi. Bu lashkar arablar tushlarida ham rozi bo'lmaydigan katta ishni bajaradi. Asrlardan beri muqaddas deb topinib kelingan Ka'ba saltanatiga so'nggi nuqta qo'yadi. Abraha anchagacha shunday o'ylar bilan lashkarni tomosha qildi. Chodiriga qaytar ekan, o'ziga o'zi shunday der edi. So'nggi so'z ertaga. Ha. Oxirgi so'zni Abraha aytadimi yoki baytning egasimi? Ertaga ko'ramiz. Ko'zlarini yumib, Sano shahrida qurdirgan muhtasham kalisosini xayoliga keltirdi. Bilqisning saroyi qoldiqlaridan ko'chirib olingan marmarlar va eng noyob daraxtlarning yog'ochlari bilan bezab qurdirilgan kalisosini sevmagan inson qolmagan edi. Nihoyatda baland, keng, hashamli, mustahkam bir kaliso bo'lgan edi. Buning uchun behisob davlat xarjlangan, son-sanoqsiz odamlar ishlatilgan edi. Ammo hayhotki yalangoyoq arablar bu kalisoni ma'qul ko'rmay, yana o'z Ka'balariga rag'bat ko'rsataverdilar. Bundan g'azablangan Abraha bir kuni Yaman tujjorlaridan so'radi. Makkadagi Ka'bani ko'rdinglarmi? Albatta sultonim, bir necha marotaba ko'rdik. Xo'sh, u kattami yoki meniki kattami? Sizniki katta sultonim. Qay biri go'zal? Ka'bami yo men qurgan kalisomi? Sizniki go'zal. Ka'ba toshlardan qurilgan to'rt devordan iborat bir bino. Ustiga latta tortib qo'yilgan. Atrofida yuzlab butlar yig'ilgan bir ibodatgohdir. Quruq va issiq, atrofi tog'lar ila o'ralgan bir vodiy. Suvi juda oz. Yaqindagina Makka raisi Abdul Muttalib bir quduq qazdirdi. Bu quduq ilgaridan mavjud bo'lgan, ammo ko'milib unutilgan edi. U odam qaytadan ochibdi. Shu quduqning suvi juda shirin va bitmas tuganmasdir. Arablarning bu quduqqa rag'batlari kuchli. Xo'sh, mening kalisom muhtasham bo'lsa, nega arablar o'sha tosh imoratga bunchalik kuchli muhabbat qo'yadilar? Sultonim, bu bayt ilgari katta bobolari Ibrohim payg'ambardan qolgan. O'sha vaqtlardan beri muqaddas va muborak hisoblanadi. Tosh uchun emas, o'sha payg'ambardan qolgan qudsiy meros va omonat bo'lgani uchun bu baytga shu qadar qattiq bog'langanlar. Tushunarli. Demak, toki u bayt mavjud bo'lar ekan, mening kalisomga rag'bat qilinmaydi. Shundaymi? Odamlar ketgach, Abraha otini hozirlashlarini buyurdi. Kalisoga borib, uni to'yib-to'yib tomosha qilmoqchi edi. Kalisoga yaqinlashgach, shovqin-suronga duch keldi. Kaliso xizmatchilarining yuzlarida qo'rquv izlari namoyon edi. Quddular podshohning tashrifidan norozi kabi. Qanday voqea yuz bergani biror daqiqa o'tgach ma'lum bo'ldi. Xushbo'ylar taratsin deya atirlar, mushku ambarlar septirgan kalisosiga bir odam hojat chiqarib ketibdi. Buni eshitgach, Abraha dabdurus o'zini tushdami yoki o'ngdami ekanligini bilolmay qoldi. Qo'limni tishlachi? Iye, sultonim, bu nima deganingiz? Tishla!
qattiq tishla. U odam buyruqni bajardi. Bo'ldi, yetar. Ha. Bu tushi emas, o'ngi edi. Yuzi qo'rqinchli darajaga o'zgardi. Xizmatchilarining ranglari oqardi va boshlari ustida o'lim shamoli esayotganiga shubhalari qolmadi. Bu qanday razolat? Sizning bu yerda vazifangiz nima? Boshlari egilgan javob bera olmas edilar. Tezda qidirilsin, ziyoratchilardan biri. Sultonim, ertalab Kinana qabilasiga mansub bir odamning bu yerdan chiqayotganini ko'rdim. Uning so'zlari to'g'ri edi. O'sha Kinana qabilasi kishisi bu qilg'ilikni qasddan qilgan. Ka'baning obro'yini sindirish maqsadida qurilgan kalisoga nisbatan arablarning qarashi shunday. Ya'ni arablar uchun bu kaliso keng va chiroyli bir hojatxona bo'lishi mumkin xolos, demoqchi bo'lgan. Abraha bu gapga butun qalbi ila ishondi. Chunki Yaman diyorida yashovchi hech bir odam bu ishni qilishga jur'at eta olmas edi. Kinanalikni boshqalari ham ko'rishgan edi, qidirdilar, ammo topa olmadilar. Topilsa ham foydasi yo'q edi, chunki bu ishni u qilmaganida ham boshqa birov qilgan bo'lar edi. Abraha kalisodan chiqar ekan saroyda yo'q zehniga joylashtirib qo'ygan Ka'bani buzish rejasi yanada kuchaydi va bu niyatini muqarrar amalga oshiraman deb ont ichdi. Bir tomondan maqsadini qo'shni Habash hukmdoriga bildirib yordam so'radi. Ikkinchi tomondan o'z lashkarini yurishga tayyor bo'lishni buyurdi. Habashistondan kelgan yordamchi askarlar bilan birga Mahmud laqabli ulkan fil ham bor edi. Shunday qilib, jami hisobi 60 mingga yetgan lashkar bilan yo'lga chiqqan edi. Yo'lda bir qancha qabilalar unga bo'ysundi. Bulardan Shahdon va Nahis qabilalarining raisi Nufayl ibn Habibni o'ldirmoqchi bo'lgan edi. Yo'l ko'rsatuvchilik qilish sharti bilan o'ldirmadi. Uzoq davom etgan safardan so'ng Mug'ammis deb atalgan joyga Abu Rig'ol o'lgan joyga yetib kelishdi. Abraha yotog'ida o'tgan kunlarini o'ylab yotar ekan tong otay deb qolgan edi. Yengil bir uyqu bosdi. Asta-sekin yumilgan ko'zlari uyquga taslim bo'ldi. Abraha yaxshi uxladi. Tongga qadar parishon holga kelgan zehnini oxiri uyqu eltib orom oldi. Kech uyg'ondi. Nonushta asnosida hayajonini yashira olmadi. Darhol lashkarga yurishga amr berdi. Safning eng oldidan ulkan fil joy oldi. Yo'g'on baquvvat xartumi bilan Ka'bani yiqitishi kutilmoqda edi. Arablar balki u baytni so'nggi marotaba tavof qilib vidolashayotgandilar. Tayyorgarliklar tugadi. Bu orada Nufayl ibn Habib filga yaqinlashib, "Ey Mahmud, cho'k. Sog' salomat kelgan joyingga qayt. Chunki sen Alloh harom qilgan, qo'l tekkizilmog'i man etilgan hududda turibsan", dedi. Juda tezlik bilan toqqa qarab chopib ketdi. Abraha hozirlangan otiga mindi va yurishga buyruq berdi. Filning egasi Unays filga yurishni amr qildi. Ammo fil yotgan joyidan qimirlamadi. Unays
qo'lidagi tayoq bilan filni yengilgina urdi. Jonivor baribir qimirlamadi. Yana urdi, yana urdi. Hech turadiganga o'xshamadi. Abraha otining ustida viqor ila turib, filning o'rnidan qalqishini kutmoqda edi. Nihoyat sabri tugadi. Tezroq turg'az bu hayvoningni, deb baqirdi. Unays buyruqni bajarmoq niyatida tayoqni bor kuchi bilan filga urdi. Biroq buning ham natijasi bo'lmadi. Ahmoq, filni shunaqa tarbiyalaysanmi? Hech bunday odati yo'q edi, sultonim. Unga nima bo'lganini tushunolmayapman. Yordamchilarini ham chaqirib, filni birgalikda turg'azmoqchi bo'ldilar. Lekin na yordamchilarning g'ayrati, na Unaysning peshonasidan oqayotgan terlar va na tanasiga urilgan zarbalar jonivorni joyidan qimirlata olmadi. Abraha asabi buzilib, g'ijibiron bo'lib, nima qilarini bilolmay qoldi. Borgan sari g'azabi oshgan Abraha qo'lidagi nayzasini filning burniga sanchdi. Burnidan qon otilib chiqdi. Hayvon o'rnidan sakrab turdi, biroq oldiniga qadam tashlamadi. "Narigi tomonga burchi," dedi birisi filbonga. Shunda o'nga o'girildi. Abraha kulimsiradi, chunki fil yura boshlagan edi. Orqaga yurdi, chapga qayrilib yurdi. Qaysarligi tutgandek edi. Ammo Ka'ba tomonga yo'naltirilgan zahoti fil turgan joyiga mixlangandek bo'ldi, qoldi. Makka tomonga bir qadam ham qo'ymadi. Yana o'nga, chapga, orqaga yurgazib ko'rdilar, yurdi. Makka tomonga esa qayrilar edi-yu, hech yurmas edi. Shu vaqt Abrahaning zehnida chaqmoqdek bir ovoz chaqnadi. Men tuyalarning egasiman. Baytni esa egasi qo'riqlab oladi. Demak, filning Makka tarafga qadam tashlay olmayotgani baytning ko'rinmas sohibiga aloqador bir hikmatdanmikin? Endi Abrahaning oldida ikki yo'l turardi. Yo filni bu yerga tashlab lashkar bilan Makkaga hujum qilish yoki butun lashkarni olib ortga qaytish. Ammo shuncha aziyatlar, Makka ostonasiga kelganda orqaga qaytish uchun chekildimi? Bu muazzam lashkar katta maqsad bilan to'plangan axir. Abraha filni shu yerda qoldirib, olg'a yurishga qaror berdi. Shu vaqt ufqda paydo bo'lgan bir to'p qora narsa e'tiborni tortdi. Bu qora borgan sari yaqinlashib kelayotgan qushlar to'dasi edi. Bu tomondan ham kelayotirlar. Abraha o'girildi. Bu tomondan ham kelayotirlar. Abraha o'girildi. O'ng tomondan ham bir to'da qush yaqinlashmoqda edi. Qaldirg'ochlarga o'xshaydi. Yo'q, bular abobil qushlardir. Qaranglar, bu tarafdan ham kelyaptilar. Demak, hammasi bizning ustimizdan uchib o'tishadi. Ustimizni ishqilib, iflos qilishmasin-da. Fil esdan chiqib, lashkar har tomondan uchib kelayotgan qushlarga tikilish bilan ovora edi. Umrimda ko'rmaganman bunaqasini. Orqa tomondan ham kelishyapti. Tole bor, birortamizning boshimizga nimadir tashab ketar. Tole bizda nima qilsin? Qushlar juda yaqinlashib qolishdi. Lashkarning ustiga keldi. Shu payt bir faryod eshitildi.
Onajon, voydod! Birin ketin ohu faryodlar ortaverdi. Qo'lini ushlagan odamga qaradilar. Bilagi teshik, qon otilib chiqar edi. No'xotdan kichik, moshdek keladigan pishgan g'ishning ushog'i singari qattiq bir tosh bor edi qo'lida. Nima bo'ldi og'ayni? Kim otdi senga? Ammo bu savolni berdilar u, o'zlari ham baqira boshladilar. Chunki qushlar tepadan yog'dirayotgan toshlar ularga ham nasib etgan edi. Metin toshchalar duch kelgan odamning vujudini teshib yuboraverdi. 2 daqiqadan keyin butun boshli lashkar nima qilarini bilmay shoshilib qolgan edi. Yerda tipirchilayotganlar, u yoqdan bu yoqqa qochayotganlar qo'liga tushgan narsani o'ziga qalqon qilib saqlanishga behuda urinayotganlar va jigarlari uzilayotgandek baqirayotganlar son sanoqsiz edi. Lashkar qayerga qochishni bilmay sarson holda Nufayl, Nufayl deb baqirar edi. Nufayl xuddi shu voqealar sodir bo'lishini oldindan bilgandek qochib ketib jonini saqlab qolgan edi. Nufayl ularga qutulish yo'lini ko'rsatgandek uni qidirayotgan edilar. Lekin endi kech. Qudrat qo'li bilan otilgan o'qlar yoydan chiqib nishonga tekkan edi. Ka'ba sohibining tengsiz qudrati oldida ulug'vor lashkarning tiz cho'kishdan va bu musibat qarshisida faryod chekishdan boshqa chorasi qolmagan edi. Abraha bir oz avval zavq bilan tomosha qilgan qushlarning endi qay taxlitda ustulariga falokat yog'dirayotganini ko'rib, barcha rejalari puchga chiqqanini, jon saqlab qolish chorasini izlashdan o'zga yo'li qolmaganini sezdi. Ko'z o'ngida haybatli va nuroniy qariya paydo bo'lgandek bo'ldi. U tuyalarni olib ketishga kelgan va Ka'bani haqiqiy egasiga topshirgan Abdul Muttalib edi. Mana ko'rding, Ka'bani sohibi mulkini bunday muhofaza qiladi, degandek bo'ldi unga. Otidan tushmoqqa urindi. Ot uning tushmoqchi bo'lganini bilgandek cho'kdi. Ammo u qushlar yog'dirayotgan toshlardan bir nechasi tekkani uchun majburan cho'kkan edi. Buni Abraha angladi. Sho'rlik otga tekkan tosh uning butun vujudini teshib o'tgan edi. Abraha chodirga qarab chopa boshladi. Ammo tizzasida birdan paydo bo'lgan kuchli og'riq uni joyiga mixlab qo'ydi. Boshqa bir tosh esa qo'lini teshib o'tdi. Endi qutulishning iloji yo'qligini anglab yetdi. Osmon mahshar qadar to'polon edi. Qaldirg'och kattaligidagi behisob qushlar to'da-to'da bo'lishib uchib o'tishar edi. Yerda jon berayotganlar, o'lganlar qalashib yotar edi. Dod faryodlar, ingrashlar, mudhish shovqin hosil qilar edi. 5 daqiqa o'tar o'tmas maydonda tik turgan biror jon qolmadi. Barchasi o'rilgan bug'doy bog'lari kabi yerga yotgan edilar. Har birining tanasi ilma teshik bo'lib ketgan edi. Qushlar butun lashkarni shu tarzda maft etgach, asta-sekin tarqala boshladilar. Ammo lashkar orasida uning tarqalayotganini ko'ruvchi biror odam zoti qolmagan edi. Aksariyati o'lgan, ba'zilari jon bermoqda edilar. Bir qism askarlarning taqdiriga ajal bitilmagan bu mudhish manzaraning shohidi sifatida tirik qolishlari istalgan edi.
ular. Abrahaning boshqalar singari badani ilma teshik holda yotganini ko'rdilar. Yemaklashga ham holi yo'q edi uning. Qayerdan ushlasalar to'kilib ketaman der edi. Bir matoga solib, sog' qolgan tuyalardan biriga yukladilar va Sano shahri tomon yo'lga tushdilar. Abraha ora-sira hali kelmadikmi deb so'rar edi. Bu yo'l unga dunyoni 7 marta aylanayotgandek juda uzun ko'rindi. Nihoyat olisdan San'o shahrining xurmozorlari ko'rinib, mujda berildi. Lekin Abrahaga bu xabarni eshitish nasib etmadi. Chunki ajali yetib dunyodan o'tgan edi. Allohning baytini vayron qilaman deb yo'lga chiqqan Abraha hayotning so'nggi kunlarini hech vaqt xayoliga keltirmagan shunday safolat ichida tamomladi. Baytullohga qarshi ochgan urushida achchiq mag'lubiyatga uchradi. Misli ko'rilmagan katta bir lashkarning qo'mondoni va Yaman sultoni bo'lmuş Abrahaga qasamini amalga oshirish nasib etmadi. Balki mag'lub va parishon holda jasadi Sanoga qaytib keldi. Umrining so'ngida ilmatishik vujudi chirib sasiy boshlagan, o'zidan o'zi jirkanadigan holga tushgan edi. Yashagan taqdirda ham hayoti o'zi uchun, uni olib ketganlar uchun tuganmas bir falokat bo'lur edi. Abrahaning o'lganini eshitganlar yuzlarida xayriyat, qutuldik degan ma'noda mamnuniyat balqib turar edi. Abdul Muttalib va yaqinlari lashkarlarning kelishini kutar ekanlar. Ustularidan to'dalashib o'tayotgan behisob abobil qushlarini qaysi amirga binoan uchib ketayotganidan bexabar edilar. Qushlarning lashkar ustidan qora bulutday to'dalashib aylanishganini va so'ngra ko'p vaqt o'tmay tarqalib ketishganini ko'rdilar. Xolos. Necha kundir hayajon va qo'rquv ila kutilgan dushman askarlari Makkaga hujum qilmadilar. Bir necha kishi yashirincha xabar olib kelish uchun yo'lga chiqdi. Yo'lda bir ko'r odamga duch keldilar. Sudralib yurar edi u. Ma'lumot olish maqsadida so'roqqa tutilgan bu odam Filion Unais edi. Bo'lib o'tgan barcha voqealarni undan bildilar. Abrahaga va lashkariga berilgan bu jazo barcha arablarning Ka'baga bo'lgan muhabbati va hurmatlarini yanada orttirdi. Unga qarshi chiqqanlarning mutlaqo mag'lub bo'lishiga endi hech shubha qolmagan edi. Abobil qushlari vositasida Abraha va lashkarlariga Muharram oyining 17 kunida, fevral oyining oxirida berilgan jazo ko'p yillar insonlar xotirasida qoldi. U yiliga fil yili mavh etilgan lashkarga Ashobi fil, ro'y bergan bu voqeaga esa fil voqeasi deya nom berildi. Abobil qushlari uchib ketgach, osmon quzg'unlar bilan to'ldi. Yillargacha yesalar ham to'ymaydigan xazinaga ro'baro bo'lgan bu yirtqich qushlar sevinch ila qiyqirgancha rosa bayram qildilar. Bu dahshatli manzarani makkaliklar ham ko'rdilar. Abobil qushlari otgan toshlarini xotira olarak olib ketdilar. Fojiali manzarani ko'rmaganlarga ko'rsatdilar. Ko'rganlar hayron bo'lishar. Bu qadar kichik toshlar bilan insonning badani ilma teshik bo'lganiga
ulug'vor lashkarning yer bilan bir etilganiga hech aqllari yetmas edi. Nima bo'lganda ham Allohning bergan jazosi deya tasalli topgandek bo'ldilar. Keyin osmon qora bulutlarga to'ldi. Chaqmoq chaqar, chelaklab quygan shiddatli yomg'ir selga aylanar edi. Yomg'ir va sel yog'ib o'tgach, quzg'unlar undan bundan yotgan bir ikki jasaddan boshqa jasad topa olmadilar. Bu hodisadan ta'sirlangan shoirlar she'rlar bitdilar. Alloh nomiga qurbonlik so'yildi. Ka'ba tavof qilindi. Asli makkalik bo'lgan Quraysh qabilasi boshqa qavmlar oldida e'tibori yana ham kuchaydi. Ularning ahlulloh, Allohning do'stlari deb atay boshladilar. Fil voqiyasi ko'p yillar mobaynida tarixning boshlangichi o'laroq hisoblanib kelindi.